bu açıq qalampir dirkansız u lekin har bittasiga qaraganingizda ta mehriz oshib nimadir ichidan jo'shib zavqi juda kuchlida buni kirib olganingizdan keyin battan chiqib ketgisi kelmaydi. Hikmatxon ayaning kundaligi haqida so'zlamoqchimiz. Aya nafaqaga chiqib kechagi tashvishlarni unutish uchun ovunchoq qizladi. Mani farzandim baxtsiz hodisa orqali dunyodan ko'z yumgan. Shunda tushkunlikka tushib qolganman. Ko'nglimga hech ham qil sig'magan. Shunda Toshkentli opa shu jicha narsa bilan ovunarmikin deb shu qalampir haligi gilos qalampirni ko'chatdi, urug'ini berib yuborganlar. Shuni yarmini qilganman. 3 yil 4 yilda shularda hosilini yig'ib, keyin katta daraja mashi agaratimizga ekib ko'rganman. Ekkanda rosa chiroyli chamanzor bo'lgan. Qo'shtepa tumanining O'qchi mahallasida yashovchi Hikmatxon opa va Yusupbek akaning tomorqasi u qadar katta emas, ammo harakati sabab yiliga katta daromad olish mumkinligini isbotladilar. Mana hosilini ko'rib turibsiz, o'z ko'zingiz bilan ko'rib turibsiz, mana hosillar endi boshlandi. Pishdi boshlandi. Endi ha, demak, bularni yig'ib terib olish kerak. Hozirda ayaning tomorqasida 5 xil kamyob qalampirlar o'stirilyapti. Asli bularni ko'paytirish xorijdan olib kelingan urug'dan boshlangan. Yaxshigina parqurdi, ko'paydi. Shu sababli ular bilan ko'p suhbatlashaman deydi aya. Men sizlarga shundan shunchalik qilib, yerlarda mehr berib sizlarni ekyapman. Mani yuzimni yorug' qilinglar. Chiroyli qilib, maqila mevalar qilib, mahsulotlarni hammaga ko'rsataman. Deb gapiraman shu mevalarga gapiraman. Men shu gapimni eshitmasa shular shunchalik solarmidi? Bu oila yetishtirgan achchiq qalampir mahsuloti xalqimiz dasturxoniga tortiq qilinayotgandan xursand. Qalampir achchiq, lekin daromadi biz uchun shirin bo'lmoqda deydi Hikmatxon aya. Buni bog'laysiz, tuzlaysiz, keyin pishganini urug'likka ajratasiz. Kimdir pishganini xohlaydi, kimdir pishmaganini xohlaydi, kimdir tuzlamasini xohlaydi. Kimning xohishiga qarab turibdi. Nimadir yangiliklar qilishni harakatini qilaman. Hech kimda yo'q narsalarni qilishni harakatini qilaman. Hikmatxon ayaning aytishicha achchiq qalampir serhosil bo'lar ekan. Yer tanlamas va ko'p mehnat talab qilmas. Asosan vaqtida suv berib, oziqlantirib, ishlov berilsa ko'zlangan hosilni olish mumkin ekan. Shuning uchun ishtiyoqi bor odam u yoshmi, keksami, bu ishni bemalol uddalay olar ekan. Qisqasi, odamda ishtiyoq va xohish qolaversa, biroz harakat bo'lsa kifoya.